Qaynonam meni hiç yüzəgə çıxarqısı kelmiydi. Faqat o'zimni maqtaydi. Qo'sh kelin bo'lganmiz. Nima ish qilsa ham uni maqtar, qilgan ishini gapiradilar. Shu vaziyatda qanday chiqsam bo'ladi? Shu vaziyatdan qanday chiqsam bo'ladi? Hurmatli Dilfuza, sizga qaynonangiz sizni maqtashi qay darajada ahamiyatga ega? Ya'ni sizni maqtashi sizga ahamiyatga egami? Agarda ha, bu men uchun juda ham ahamiyatga ega, bu menga motivatsiya beradi deb aytmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, unda tashqi dunyo ichki dunyoingizni aksi bo'ladi. Ya'ni tashqi muhitda bo'lgan har bir narsa bu sizni aksingiz. Demak, qaynonangiz sizni maqtamayaptimi? Demak, siz o'zingizni o'sha maqtaydigan inson deb hisoblamaysiz. Tushunyapsizmi? Ha, maqtov olishni istaysiz, faqatgina o'zingizdan qandaydir o'rtada qizg'anish bo'lgan vaqtda yoki bo'lmasam uni sevadi, meni sevmaydi, uni yaxshi ko'radi, meni yaxshi ko'rmaydi degan fikrlar bo'lgan vaqtda. Lekin o'zingizni haqiqiy maqtovga loyiq deb bilmagan bo'lishingiz mumkin. Sizga maslahatim, har kuni oynaga qarab o'zingizni maqtashni boshlang. Doim agarda siz mana shu o'zingizga bo'lgan maqtovlarni har kuni kichik-kichik bo'lsa ham maqtovlarni aytib yursangiz, 2 oydan keyin tashqi dunyo o'zgaradi, chunki ongingiz dasturlanish vaqti 2 oy hisoblanadi. Tashqi dunyo o'zgarib, qaynonangiz sizga aynan sizni aks etishni boshlaydi. Chunki sizning ongingiz maqtovlarga tayyor bo'ladi va o'zini maqtovga loyiq deb biladi. Shunda tashqi dunyodan, ya'ni qaynonangizdan maqtovlar eshitishni boshlaysiz.